Bugungi kungacha Qozog'istonning qor qoplagan hududi maydoni 50% kamaydi. Viloyat, tuman markazlari va aholi manzillari qordan tozalanib, 11 million kub metrdan ziyod qor tashqariga chiqarildi. Natijada bir hafta ichida shaharlarga yig'ilib qolgan namlik ancha kamaydi. Shu kunlarda ko'klam toshqinlarini oldini olish chora-tadbirlari amalga oshirilmoqda. Bu masalada janubiy viloyatlarda muammo yo'q. Nursulton shahri, Aqmola, sharqiy va shimoliy Qozog'iston, Qarag'andi, Qo'stanoy, Pavlodar viloyatlarida suv toshishi ehtimoli katta. Bu mintaqalarda erish odatdagidan erta boshlangani erigan qor va muz suvi yerga singishiga imkon yaratadi, deydi mutaxassislar. Ayni vaqtda mavsumga shaylangan maxsus xizmat vakillari toshqinlarga qarshi kurashga tayyorligini bildirdi. Ko'klam 2020 ta'limiy mashqlari davomida biz barcha mahalliy hokimlik rahbarlari tayyorgarligini tekshirdik. Ko'klamgi toshqinlarga hozirlikni yana bir marta ko'rikdan o'tkazdik. Mavsumda Ichki ishlar vazirligi maxsus guruhida jamlangan 9000 ortiq shaxsiy tarkib va 1700 ortiq texnika birligi safarbar qilinadi. Vaziyatga ko'ra, ushbu oy oxirida ular falokat xavf solayotgan mintaqalarga jo'natiladi.